Ekzema, psoriaz, dermatit, neyrodermatit. Lishay, hammasiga xudo xolasi davosi bor. Qaranglar, lapux degan giyoh bor, tomirni olasiz shuni. Lapux yanaki qarqiz, o'shani bir osh qoshini 400 grammga qaynatilgan suvga solib 5 minut qaynatib, shuni kun davomida ichib yurasizlar, nastoyka qilib. İçib yurasizlar, xudo xolasa, ha? Tashqari tomondan bo'lsa tez bitirish uchun qaranglar. Mana Sapphora. Sapphora yaponskaya. Mana qaranglar. Ha? Mana shuni olasizlar. Mana bozorlarda ham sotiladi, ko'cha daraxtlarga o'sib yotdi. Ana shuni olasizlarda bir stakan, 200 ml stakanga solasizlarda bir yarim litr aroq solasizlar, bir 10 kun, 15 kun nastoyka qilib qo'yasiz. Tushundingizmi? Nastoyka qilib shunday ana qilib drabilkadan o'tkazib solsalaring ham zo'r bo'ladi. Tushundingizmi? Ana shu solib turib nastoyka qilib turib turib ana spirtga, 70% lik spirtga. Qorong'i joyga qimirlatib turib. Ana shuni tashqari tomondan surtib boshlasalaring bo'ladi. Bu yer psoriaz, ekzemalarga bor-ku. Mana shunday narsa. Nastoykasi. Tushundingizmi? Surtaverasizlar. Qayerda bo'lsa, sochga bo'ladimi, boshqa joyda bo'ladimi, spirtovoy nastoyka. Sapphora yaponskaya. Tushundingizmi? Agar yo'q desalaring, salidor ham surtsa bo'ladi. Tushundingizmi? Salidor.